Трендовый oyoq kiyimlarimiz terilib turibdi, qizlarjonlar. Bularni ko'pi коробка dokumentli. Брендовый oyoq kiyimlarimizni ko'ryapsizlar, нежный variantlari ham bor. Shunaqa qo'polroq oyoq kiyimni yoqtiraman desanglar, manga o'xshab shunaqa qo'polroq varianti ham bor. Oyoqda juda ham chiroyli turadi, o'rtoqlar. Aynan bu modelimizni qaranglar, to'rt xil расцветка si: qizil, to'q серый, qora bilan бордовый и shunaqa tilla rangi. Qarasizlar, xohlasanglar, сплошной balandlikdagi variantimiz ham bor. Mana bular ham сплошной balandlikda. Chemodanlardan anaqa qilaman deb, обзор qilaman deb yiqilib ketishimga ozgina qoldi. Keyin bunaqa asal oyoq kiyimlarimiz ham повтор kelgan, qizlar. Bular ham birpas tugab qolyapti. Yosh tanlamaydi. Кожа li varianti, замша li shunaqa varianti bor. Балетка larni ham xilma xil variantlarini topsanglar bo'ladi.